Darhaqiqat sifatli va mo'l hosil olishda suv ta'minotidan tashqari tuproq mahsuldorligi, uning sog'lomligi va tarkibiy tuzilishiga ham alohida e'tibor qaratish lozim. Shu maqsadda qabul qilingan yangi hujjatlar va joriy etilayotgan zamonaviy texnologiyalar bu boradagi ishlar ko'lami va sifatini oshirishga xizmat qiladi. Ayni mavzuda hamkasbim batafsil o'rganishlar olib bordi. Bugun agrar tarmoqda faoliyat yuritayotgan mirishkorlar uchun qator yengilliklar berilyapti. Ilm-fanning sohaga keng tatbiq etilishiga katta e'tibor qaratilyapti. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining tuproqni muhofaza qilish va uning unumdorligini oshirish to'g'risidagi qonuni bilan Tuproqshunoslik va Agrokimyoviy tadqiqotlar institutiga qator vazifalar yuklatildi. Hujjat bilan fermer, dehqon hamda klaster egalari uchun bir qancha yengilliklar berilishi belgilandi. Ushbu qonun bilan qurilish bo'ladigan holatlarda unumdor qatlamlarni sidirib olish talablari belgilanayapti. Bu nima degani? Qurilish tashkilotlari tomonidan loyihalashtirish jarayonida tuproqni unumdor qatlami sidirib olinib, mahalliy ijro hokimiyatlari tomonidan uni o'sha unumdorligi past joylarga olib borib tashlash talablari qo'yilyapti. Va ikkinchi holat, yerdan foydalanuvchilarga tuproq unumdorligini oshirgan holatlarda ularni rag'batlantirish mexanizmlari joriy qilinyapti. Ya'ni qonunning 9-moddasida bevosita agar fermer xo'jayliklari, dehqonlarimiz yerlarni unumdorligini oshirgan holatda ularga o'sha soliq kodeksi bilan yer solig'idan rag'batlantirish mexanizmlarini qo'llab berilyapti. Tahlilchilar fikricha, mintaqadagi ekologik vaziyat, tuproqlar xossa xususiyatidagi o'zgarishlar bugun mamlakatimiz yerlarida chuqur agrokimyoviy tadqiqotlar o'tkazishni talab etmoqda. Bu borada institutning tahliliy sinov laboratoriyasi tashkil etilgan bo'lib, bu yerda olimlar innovatsion texnologiyalardan foydalangan holda tuproq tahlillarini olib borishyapti. Mana shu laboratoriyamizdan keltirilgan tuproq namunalarini hamma asosiy ko'rsatkichlari aniqlanadi. Birinchi navbatda tuproqlarning granulometrik mexanik tarkibi aniqlanadi. Tuproqlarning sho'rlanish darajasi, sho'rlanish tiplari aniqlanadi. Ularning tarkibidagi gumus miqdori aniqlanadi. Bir qancha mikroelementlar tarkibi ham aniqlanadi. Va bundan tashqari bir qancha analizlar, tahlillar bajarilib, mana shu tahlillar asosida fermer xo'jaliklari, klasterlar dehqonlarimizga tavsiyalar, chora-tadbirlar ishlab chiqib tavsiya qilinadi. E'tiborlisi, yaqinda institut laboratoriyasiga Germaniyadan zamonaviy tuproq tahlil uskunasi keltirilgan bo'lib, u tuproq namunasidagi 70 tagacha elementni aniqlash imkonini beradi. Laboratoriyamizga yaqin kunlarda yangi zamonaviy uskunalarni o'rnatdik. O'shalardan biri Agelian 5800 degan uskuna. Mana bu uskuna tuproq tarkibidagi suv o'simlik tarkibidagi elementlar miqdorini aniqlab berishga xizmat qiladi. Demak, bu elementlarning tarkibida oziqa elementlari ham bor, tuproqni ifloslantiruvchi og'ir metallar miqdorini ham aniqlash mumkin bo'ladi.